Assalomu alaykum do'stlar. Hurmatli hamkasblar, bugun sizlar bilan hamma biladigan paykaga uni dazmolini qog'ozini alishtirishni ko'rsatamiz. Bilganlar bilaveradi, bilmaganlar uchun foydali bo'lishi mumkin. Shu sababdan qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Kanalda yangilar, podpiska bosishni unutmanglar. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar. Unda boshladik. Birinchi navbatda paykamizni mana ochdik. Ichki tomonini qarasak, mana dazmol. Mana shu narsa profillarni eritib beradigan dazmolim xuddi shu narsa. Buni ustiga mana sulfat qog'oz qoplangan. Bu maxsus o'sha paykani o'zi uchun mo'ljallangan sulfat qoplamali qog'oz. Bunga profillar yopishib qolmaydi eriganda. Bizda shu narsa hozircha eskirib qopti, bir ikkita joylari teshilgan. Ko'p ishlatilgan hisobiga hozir shuni alishtirishni ko'rsatamiz. Bilmaganlar uchun foydali bo'lishi mumkin. Shu sababdan shuni ko'rsatishga qaror qildim. Mana ko'rinib turibdi, bir ikkita teshiklar bo'lgan. Hozir alishtiramiz. Yangisi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Xuddi shu sulfat qog'ozning yangisi bu. Kerakli razmerda bu kesilgan. Hozir shu narsani sizlar bilan alıştırıp koyuştuk ko'rsatib beramiz. Birinchi navbatda bularni yechib ajratib olish kerak. E'tibor bersalaring, mana bu ikkita joyda o'zini qatirilgan bo'tlar bo'ladi. Hammasida boshqasi plastinkalar bo'lishi ham mumkin. Shularni yechib tayyorlab olamiz. O'zi atirka bilan bularni yechib, Alloh xolasi tayyorlab qo'yishga to'g'rilab olamiz. Bu orqa tomoni ham aylanyapti, demak narigi tomonini ham yechib olish kerak. Mana shu to'rtta bo'lta qatirilgan bo'ladi parkani yoni. Bulardan yechib tayyorlaymiz. Mana shu sulfat qog'ozini alishtiramiz. Yechdik, bittasini. Ikkinchisini yechamiz. Do'stlar, buni mana dazmolda artib tozalab oldim bu tomonga. Uni ichidan anaqa o'zini plastinkasi bor, ushlab turadigan, bularni ham artib tozalab oldim. Hozir shuni yordamida biz o'sha o'zini qatirladigan bo'tlarni o'rnilarini teshib tayyorlab olamiz. Yangi sulfat qog'ozimizdan hozirlar e'tibor bilan kuzatib turinglar. Ana bunisi eskisi. Tanglari ham mana bunaqa bo'lib, eskirib qolgan. Buni yangisiga almashtiramiz. Buni markazga qo'yib, sentrga bir xil razmerda qolishi kerak. Tak. Deyarli mana shu buni markaz bo'lgan. İçini belgilab olamiz. Hozir borib drel bilan yoshib qo'yib bilan sverlov qilgani to'g'risi yerimdan chalozni kesib teshib qo'yaman.
Şu boğutu çoktan sıksa bu. Benim onu olsa. Bir tomonini teşip tayyorlaymiz. Plastinkasini buna bunaqa boltlarni o'tkizib, ikkalasini ham xuddi shu holatda qilib o'tkizilinadi. Keyin bu narsani eng hali nima joyi ko'pchilikda esidan chiqib qoladi ba'zida. Bu tagini shilib olib tashlash kerak. Tagida yopishgan o'zini qog'ozi bu. Buni deb ajraydi. Ajratib turib, o'zini yopishtiriladi. Hozir shu narsani ham ko'rsatamiz. Agar bu esdan chiqib qolib ketib, shuni qo'yib yuborilsa, bu qizigandan u tagi tomoni erib, har xil hid chiqadi. Keyin bu sulfat qog'ozi ham tezda bir oy bo'lib qoladi, sababi tagida shlag bo'lib, buni qiynaydi, bo'ladi. Qiynaydi, keyin profilizni ham eritishi ham juda qiyin bo'lishi mumkin. Sababi uni shlag borligini hisobiga issiqlik zo'r yetib bormaydi profilingizga. Esdan chiqib qolmasdan uni shilab olib tashlash kerak. Hozir bular shilib, ichkariga yopishtirib olamiz. Do'stlar, endi buni joyiga yopishtirishni ham boshlaymiz. Teshilgan mana orqasidagi plankalarni joyiga qatirib oldim. Endi buni mana bu tak tomonidagi kleyni ajratib olib tashlash kerak. Shu holatda qilib olib tashladik. Endi joyiga qo'yib yopishtiramiz. Iloji boricha bularni yopishtirayotganda dazmolga qog'oz tekis bir xilda yopishishga e'tibor berish kerak. Sababi shunda bu qog'oz ancha payt xizmat qilib beradi. Iloji boricha tarang plotni qilib yopishtirish kerak. Joy torligini hisobiga biroz qiyinroq bo'lishi mumkin. Hamma ishni o'zini kichik qiyinchiligi bor.
bir tomonini yopishtirib oldik. Hozir ikkinchi tomonini ham xuddi shu holatda qilib yopishtirib olamiz. Bir-biriga yopishib qopti bu. Hozir shu tomonlarini to'g'rilab olish kerak. Yaxshilab tortib, yaxshilab yopishtirganimizdan keyin uni boltlarni, o'rnilarini teshib tayyorlab, keyingi plankasini qo'yib, qatirsak, shu bilan tayyor holga keladi. Mana boltlarni, o'rnilarini teshib chiqarib oldim. Demak, ochiqcha joylarini de kesib, to'g'rilab oldim. Sizlar ham xuddi shu ko'rinishda qilib teshib chiqarib, emaytning ichidan tili bor, ochiqcha joyini kesib, tag'ini plotni yopishtirib qo'ysalaring, ancha keyin yaxshiroq bo'ladi deb o'ylayman. Mana bunaqa plankasini qo'yib endi qatirib qo'yamiz. Mishda qattadir bo'tlari bor. Mana bo'tlarni joyiga qo'yib qatirib qo'yamiz. Xuddi shu holatda qilib, ikkovini qatirib tayyorlaymiz. Shu bilan paykamiz ham qog'ozi alishgan, tayyor. Bu eski qog'oz. Bemalol endi yana buni ancha paytgacha ishlatsa bo'laveradi. Usta chaqirib, har xil ustalar kutib alishtirib bergin, to'g'rilab bergin deguncha mana o'zlari bemalol alishtirib qo'ysalar ham bo'laveradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar. Kanalda yangilar, podpiska bosishni unutmanglar.